Qo'qon стенка bozoridan yangiliklarimiz ko'rishlar mumkin. Do'stlar, ularimiz 75 ming so'mdan, 46 dan 52 gacha razmerlar, do'stlar. Bular qancha dedi? 80 ming ular ham. 80 ming, bu ham shunaqami? Bu ham 80 ming so'm, bu 75 ming so'm, standart razmer 54 gacha, do'stlar. Bu kiyilgan holati. Keyin u tepada расцветка lar, do'stlar. Keyin bularimiz bor 100 ming so'mdan. Material nima dedik buni? Штампель böyle. Duyun штампель 54 gacha. 54 gacha standart bo'ladi razmerlar. Nomer qo'yib ketaman, do'stlar. Bemalol telefon qilaverasiz. Faqat пачка olmoqchi bo'lganlar telefon qiladi. 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. СНГ davlatlarga chiqarib beriladi, do'stlar. Nomer nechi edi, qora akam? 91lik 200 71 27. 27, do'stlar. Shu nomerga faqat пачка olmoqchi bo'lganlar telefon qilaveradi. Chiqarib berishga kimga nechta kerak bo'lsa, eng kam 10 ta bo'lsa chiqarib beriladi, do'stlar.